Sotuvimizga Nexia 2 ni puli yengilroq kelib qoldi, akalar. 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Motorlar ochilmagan. 2015 Prosta, akalar. Чехол, полик, metan, hamma narsasi bor. Yurgan пробег i 210 ming пробег yurgan. Bir qo'l mingan, motorlar ochilmagan. Mana, akalar, xuddi holatlari hali zo'r turibdi. Xullas, akalar, oldi orqa печать. Краска si mana shu крыло da пятно si bor. Keyin kapotda пятно si bor, keyin mana shu yerda пятно si bor. Chaqa chuqa bor, lekin oldi orqa butun, akalar. Ходовой, motor, коробка вообще zo'r. Akamiz bo'lishi 48 million so'm deyapti. Yana ham sunnatga o'tib beraveradi nima. Chiroqchini mashinasi.